Amir Xudoyberdi she'riyatidan. Ona, o'lmang. Ona, o'lmang, hovlimiz yuzi bir anvoyi isga to'lyapti. Marhum Asror ukamning qizi Feruzaning to'yi bo'lyapti. Po'latoydir ismingiz axir, jismingiz ham po'lat chinakam. Turmush kechdi goh achchiq, taxir bukolmadi qaddingizni g'am. Ne-ne azob, ne-ne mashaqqat sabringizni etolmadi dol. O'lmang ona, chidam va toqat umringizga ish bo'ldi alhol. Otam izi qolgan hovlimiz ko'milmasin aslo motamga. Ezilmasin ona bovrimiz, so'z bergansiz axir otamga. Go'yo kezib yuribdi Asror, qizin boshin silab turibdi. Quchog'ida mard o'g'li Yodgor ularga baxt tilab turibdi. Ota mehrin to'ymagan mahzun jiyanlarim shodon yayrashgan. Feruzaning egnida bugun kelin kuylak biram yarashgan. Ona, garchi bemorsiz darddan, yonmoqdadir tanangiz giryon. Qani edi uyg'onib shartta to'yxonaga kelsangiz shu on. Marjonada marjonday saf-saf alyor aytur do'stlar yordalli. Yarashganday dur ichra sadaf ko'nglingizga berur tasalli. Tasalli shu judolik gohi, yuraklarni bo'lsa ezguday. Otam bilan ukam arvohi shod bo'lgani ayon kuzguday. Ona, onajon, o'lmang, hovlimiz yuzi bir anvoyi isga to'lyapti. Bugun marhum ukamning qizi Feruzaning to'yi bo'lyapti. Ona, o'lmang.